Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi xodimlari tomonidan ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasida bo'sh turgan yer maydonlariga mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilmoqda. Payariq tumanining O'zbekiston mahallasidan Bahor mahallasigacha bo'lgan Zarafshon traktining o'ng va chap tomonlari butunlay qarovsiz ahvolda edi. Ushbu hudud to'liq obodonlashtirilib, yo'lning ikki yoniga daraxt ko'chatlari o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirlarda fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi a'zolari ham tashabbus ko'rsatib, 1 kilometrlik masofada 4 qatordan iborat tut ko'chatlari o'tkazishmoqda. Ushbu xayrli ishda fermerlar kengashining barcha tuman bo'limlari faol ishtirok etib, loyihaning yanada samarali o'tishiga o'z hissasini qo'shmoqda. Fermerlar kengashi tomonidan mana 2,5-3 kilometr yerda obod qilyapmiz. Nargi tomonidan ham Payariq tumanida yashil makon dasturiga ko'chatlar ekmoqdamiz. Yashillik bu aholi uchun ishlab chiqaradigan kislorod, yurtimizning yashilligi, meva-cheva mulkulligi, pillamizning rivojlanishi ayniqsa. Mana shuning uchun bor qo'limizdan kelgan sa'y harakatni qilib, shu yo'lda ishlamoqdamiz. Ushbu hududga ekilgan barcha tut ko'chatlari peshma-pesh sug'orilib, qator orasiga turli ekinlar ham ekilmoqda. Ekilgan tut ko'chatlarining parvarishi fermerlar kengashi tomonidan doimiy nazoratga olinishi belgilangan. Umuman olganda yashil makon umummilliy loyihasini har bir mahallada, qishloqlarda uyushqoqlik bilan o'tkazish maqsadida fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi tomonidan murojaatnoma qabul qilindi. Ayni paytda ushbu murojaatnoma kelib chiqib, fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari tomonidan sifatli kafolatlangan tut, tok va boshqa ko'chatlar ekilmoqda.